Bir kuni 5 vaqt namozini, azonni eshitib, jamoat bilan namoz o'qiyman degan insonlar uchun 5 bola jome masjidiga yaqin bo'lgan joyda yangi qurilayotgan uchastkani sizlarga topib qo'ydim. Qaylar azizlar, bu uchastkamiz afzalliklaridan biri gaz uyning ichidan o'tgan, katta visoki gazlashtirilgan suv bor va mana bu uyimiz 12 ga 11 qilib turib qurilgan. Podvali bor, qarang, podvali bor, kirish qismi va birinchi qavati, ikkinchi qavati. Mana bu seysmo poyezdlarni qo'yib qo'yishdi. Mana shunaqangi seysmo poyezdlarda quyib beriladi. Chiroyli, mana shu uchastkamiz hozir shu holatda sotuvga qo'yilyapti, qaranglar. Shundoq mana shu uyning orqasida 5 bolada qurilayotgan yangi masjidda shunday yaqinida. Men kirganimizda mana bunaqangi holatda qarang. Shkatulkalarni ham mana shu chiroyli qilib tugatib beriladi. Yana inshaalloh kelib gaplashiladi. Mana bitta xonamiz chiroyli betonlar qilingan, hammasi bitta sanuzelga joy tashlalingan. Men bitta yotoqxona. Ichkarida bitta sanuzelga joy tashlalingan. Mana bu bitta xonamiz. Uni qarang, 5 bola masjidini minorasi ko'rinib turibdi. Xudo xolasa mana shu joyda azonni tovushini eshitib maza qilib namoz o'qiysiz. Demak, ikkinchi qavatiga chiqqanimizda azizlar, ikkinchi qavatlari ham hammasi mana chiroyli seysmo poyezdlar qilingan. G'ishlarda e'tibor qarating, biror bitta joyda sho'r tushmagan. Hammasi toza g'ishlar. Mana seysmo poyezdlarni quyib beriladi. O'zingiz tomini yopib chiroyli qilib xuddi pastdagi daqangi planirovka. Bitta mana sanuzelga joy qo'yilgan. Bitta yotoqxonasi. Bitta yotoqxona. Podvalga tushganimizda, podvalning shunday kirish qismi, bu yerga mana plitalar bostirilgan, mana shunday katta podvali ham bor qo'shimchasiga. Bo'ladigan bo'lsa, pastga raqamga qo'ng'iroq qilsangiz, yana batafsil ma'lumot berib o'tiramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.